Sizler davomlanadigan shifolarning ichidagi eng afzali hijom edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu boshini tevasidan qon oldirganligi, mana kishikidan qon olganligi hadislarda rivoyat qilingan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda mana deb aytib o'tdik. O'limdan boshqa narsaga dori degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ba'zi hadislarda 72 ta kasalga dori degan. Hijoma qilishlik Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan vorid bo'lgan sunnat amallardan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dushanba, seshanba, payshanba kuni hijoma qildirgan ekan, chorshanba, shanba man qilgan ekan. Subhanalloh, sunnatni ko'ringki, dushanba, seshanba foyda qilgan narsa chorshanba kuni ziyon qiladi degan ekan Rasululloh. Shuning uchun ba'zi birodarlarimiz mana shu hijomani bir alomatlarini ko'rib qolsak, hayron bo'lmaylik, nima ekan bu? Birodar bir toifamikan, bir firqa paydo bo'lib qoldimi deb o'ylamaylik. Bu Rasulullohdan vorid bo'lgan sunnat. Bu hukumatni, mana shu meditsinasida ham bu qon oldirishlik bu aytilmadi kitoblar, bor narsa. Sahih hadislar bor, agar qiziqqan birodarlar bo'ladigan bo'lsa, kelsanglar